Bir qaraganda o'zimizdan chiqqan Onixlarga o'xshaydi, lekin vaholanki ulardan emas. Sababi buni injektori boshqacha ekan, turbinasi ham birli turbina ekan, bir ikki turbina emas. Endi sizlar bilan birga guvoh bo'lamiz, propandan test drive qilamiz. Mashinani o'ziga xos ravishda propan qo'ydik. Endi qanday yuraylikchi, qolgan Onixlarga qaraganda tezligi bilan qanday farq qiladi va propanni qanday his qiladi. Birga guvoh bo'lamiz. Saloni ham ozroq farq qiladi, sababi bu mana bu ключ bilan yuradi. Tablolari ham xuddiki ikkinchi pozitsiyalarga, birinchi pozitsiyalarga o'xshagan tabloga o'xshaydi ekan, lekin vaholanki bu turbinali motor. Endi mashinani tezligini his qilamiz, ya'ni разгон ini ko'ramiz. Hozir mashina 100% gazda harakatlanyapti. Benzin qo'shmaydi. Shu turishda hozir 100 dan o'tdi. Kamera yo'q joyida klientdan ruxsat olgan holatda sinayapmiz. Ko'rib turganlaridek bemalol his qilyapti. Meni nazarimda mashina qolgan 12larga qaraganda sal baquvvatroqqa o'xshadi. Keyin шумка qilmagan bo'lmagan holatida ham, o'zini шумка siz holatida ham mashinadan tashqaridan shovqin kirmayapti. Keyin qandaydir boshqa joyga o'xshadi nazarimda. Aniqroq ma'lumot bilmaganligim uchun biladiganlar, iltimos, kommentariyada yozib qoldiradigan bo'lsanglar, albatta o'zim uchun manfaatli bo'ladi degan umiddaman. Sizlarga ham shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, albatta Gazpro servisga tashrif buyurib, original запчасть lar bilan garantiyali qilib ishlarni bitkazib beramiz. Bizni manzil: Asaka, Andijon yo'nalishi, Gulshanda, yangi yo'lda, Mirzo Foto 2 ro'parasida, Gazpro servisda.